Amudaryo tumani maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi tasarrufida 85 ta umum ta'lim maktablari, 52 ta maktabgacha ta'lim tashkilotlari va 1 ta Barkamol avlod bolalar maktabi faoliyat olib boradi. 2023-2024 o'quv yilida 32635 o'quvchi o'rniga ega maktablarda xalqimizning ilmga chanqoq o'quvchi yoshlari ta'lim tarbiya olishi rejalashtirilgan bo'lib, ularga salkam 3800 nafar oliy ma'lumotli, 58 nafar tugallanmagan oliy, 208 nafar o'rta maxsus ma'lumotga ega malakali o'qituvchilar saboq berishadi. Maktablarni zamonaviy axborot texnologiyalari bilan jihozlash borasida davlatimiz tomonidan ko'rsatilayotgan e'tibor va rag'bat tufayli qolaversa O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2021 yil 29 noyabrdagi yoshlarni 1 million dasturchi loyihasi doirasida o'qitish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 716 sonli qarori asosida 17 ta umumta'lim maktabiga kompyuter sinf jamlanmalari yetkazib berildi. 37 ta maktab 40 megabit sekund, 48 ta maktab 100 megabit sekund tezlik internet tarmog'i bilan ta'minlangan. O'quvchi yoshlarning umumta'lim fanlarini mukammal o'rganishlari uchun Barkamol avlod bolalar maktabi va umumta'lim maktablari huzurida turli yo'nalishlardagi 67 ta to'garak faoliyati yo'lga qo'yilgan va mazkur to'garaklarga 1668 nafar o'quvchi yoshlar qamrab olingan. Maktablarda yangi o'quv yili boshlanishiga sanoqli kunlar qoldi. O'quv muassasalarini yangi o'quv yiliga tayyorlash, ta'mirtalab maktablarni joriy ta'mirlash ishlari bilan tanishish maqsadida biz ijodiy guruhimiz bilan qurilish ta'mirlash ishlari olib borilayotgan maktablarda bo'ldik. Ayni paytda Amudaryo tuman maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi tasarrufidagi 23 ta maktab tabiiy gaz tarmog'iga ulangan bo'lib, mazkur maktablar kuz-qish mavsumida tabiiy gaz bilan, 2 ta maktab elektr energiyasi bilan, 60 ta maktab esa ko'mir yoqilg'isi bilan isitiladi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2023-22 iyun kungi Qoraqalpog'iston Respublikasi shahar hamda tumanlaridagi xalqni qiynab kelayotgan muammolarni bartaraf qilish maqsadida ijtimoiy soha hamda infrastruktura obyektlarida qurilish ta'mirlash ishlarini olib borish haqidagi 1235 sonli qarori asosida tumanning Jumroul mahallasi hududida joylashgan 45 sonli umumta'lim maktabida loyiha qiymati 3.5 milliard so'mlik mukammal ta'mirlash ishlarini bajarish belgilangan bo'lib, bugungi kunda maktab binosida ta'mirlash ishlari davom etmoqda. Mukammal ta'mirlash jarayonida maktab binosining yog'och derazalari akvaromlarga to'liq almashtirilib, isitish tizimlari yangidan o'rnatildi. Maktab binosida ayni kunlarda so'nggi pardozlash ishlari ham o'z yakuniga yetkazilmoqda. Shuningdek, tashabbusli byudjet mablag'lari hisobidan Mang'it shahrining Navoiy nomli mahallasi hududidagi 1 sonli, Beruniy nomli mahallasi hududidagi 31 sonli umumta'lim maktablari binolarida joriy ta'mirlash ishlarini amalga oshirish, O'zbekiston mahallasi hududidagi 44 sonli maktabga isitish tizimlari va akvaderaza romlarini o'rnatish, Daryoboyi mahallasidagi 65 sonli maktabga qo'shimcha sinfxonalarni qurish belgilangan. Ushbu 4 ta maktabning har biriga loyiha qiymati 1.2 milliard so'mdan. Bobur nomli ovul hududidagi 86 sonli maktabning isitish tizimini o'rnatish uchun 600 million. Jami 5.4 milliard so'mlik tashabbusli byudjet mablag'larini jalb etish rejalashtirilgan. Isitish tizimlari ko'mir bilan ishlaydigan umumta'lim maktablarda 2023-2024 o'quv yilida kuz-qish mavsumini betalofat o'tkazish maqsadida reja qilingan 4302 tonna ko'mir yoqilg'isi ta'lim muassasalariga yetkazilib berilib, ko'mir yoqilg'isining sifatli saqlanishi choralari ko'rib qo'yildi. Yoqilg'i mahsulotlari ko'mirxonalarga kiritilib, ustidan qalin loy suvoq qilindi. Xulosa qilib aytganda, Amudaryo tuman maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi tasarrufidagi barcha umumta'lim muassasalari yangi o'quv yiliga taxt holatga keltirilgan 2023-2024 o'quv yilida tuman maktablarga 1 sinflarga qabul qilinadigan 4343 nafar bolajonlar uchun prezident sovg'asi 12 nomdagi o'quv qurollari ham qabul qilinib tayyorlab qo'yildi. Qilinayotgan barcha sa'y-harakatlar yangi O'zbekistonning barkamol va yetuk yangi avlodiga mukammal ta'lim tarbiya berishdek sharafli vazifani ado etishga qaratilgandir. Peru
badavlat keksalar nafaqat oilalar, balki mamlakat yurt fayzidir. Ularning boy hayotiy tajribalari, oltinga teng o'gitlari, pandu nasihatlari farzandlar, yoshlar tarbiyasida ularning hayotda o'z o'rinlarini topishida muhim o'rin tutadi. Shu bois Amudaryo televideniyasi tahririyati tomonidan amalga oshirilayotgan Jaholatga qarshi ma'rifat nomli davlat granti loyihasi doirasida tahririyat, Nuroniy jamg'armasi tuman bo'limi va boshqa tashkilotlar bilan hamkorlikda keksalar xonadonimiz fayzi va farishtasi shiori ostida tadbirlar tashkil etilmoqda. Keksalarni e'zozlash, ularning pandu nasihatlarini yoshlarga yetkazish orqali jamiyatda o'zaro hurmat va mehr-muhabbat, yuksak axloqiy va ma'naviy qadriyatlar muhitini shakllantirish borasida amalga oshirilayotgan ishlar hududlarda aholi, ayniqsa yoshlar o'rtasida namuna o'rnak qilib ko'rsatilmoqda. Tumanning Bo'zsolma mahallasida yashovchi Onaxon Salomat Madaminova ham jamiyat hayotida faol ishtirok etib, yoshlarga to'g'ri yo'l ko'rsatib kelayotgan nuroniylardan biri. U 1963-yilda Amudaryo tumanida tavallud topgan. Toshkent davlat universitetining matematika fakultetini 1986-yilda tugatib, ish faoliyatini 30-sonli maktabda matematika fan o'qituvchisi bo'lib ishlashdan boshlagan. Nafaqaga chiqqunga qadar 20 va 70-sonli maktablarda yosh avlod ta'lim tarbiyasiga munosib hissa qo'shgan. Ta'lim faxrisi sohadagi fidoiligi, faoliyati davomidagi sidqidildan qilgan mehnatlari, intiluvchanligi, ta'lim rivojiga qo'shgan munosib hissasi uchun Qoraqalpog'iston xalq ta'limi a'lochisi ko'krak nishoni va qator faxriy yorliqlar bilan taqdirlangan. Fidoi Onaxon hozir ham hududdagi yoshlar bilan birga ularning yaqin maslakdoshi. Har biriga kerakli maslahatlar berishdan, umr so'qmoqlardan o'z yo'llarini topib ketishlarga ko'mak berishdan aslo charchamaydi. Fuqarolar yig'ini mas'ullari ham aholi o'rtasidagi oilaviy muammolar, mojarolarni hal qilishda boy hayotiy tajribaga ega bo'lgan Onaxonning maslahatlari, tavsiyalaridan unumli foydalanishadi. Murojaat bilan kelgan mahalladoshlarini birga tinglashadi, suhbatlashishadi. Har bir masala bo'yicha yechim topishga, murojaatlarni hal qilishga, oilalardagi, eldagi tinchlik, osoyishtalikni saqlashga harakat qilishadi. Salomat opa Madaminovaga bir nuroniy 10 yoshga mas'ul loyihasi asosida 10 nafar mahalla yigit-qizlari biriktirilgan. Opa ularga ham qo'ldan kelgancha yordam ko'rsatib kelmoqda. Fuqarolar yig'imidagi yoshlar yetakchisi Farruh Madrahimov va xotin-qizlar faoli Nargiza Yusupova bilan birgalikda tushuntirish ishlari olib borishadi. Hayoti bilan yaqindan tanishib, yo'l-yo'riqlar ko'rsatishadi. Mahalladagi oliy o'quv yurtiga kirish istagida bo'lgan yoshlardan Chinor Arazmurodova, Shodiya Sobirova, Sabohat Abdullayeva, Xurshida Erkaboyevalarga Xotin-qizlar qo'mitasining tavsiyanomalar olishiga ko'maklashishdi. Ehtiyojmand bo'lgan Zuhra Jumaboyevaga bir martalik moddiy yordam berildi va hozirgi kunda uni doimiy ish bilan ta'minlash masalasi hal qilinmoqda. Undan tashqari og'ir kasal bo'lgan Sherxon Samandarovga tibbiy ko'rik va jarrohlik operatsiyasi uchun homiylardan 15 million so'm pul mablag'i o'tkazib berildi. Qo'ldan tikish bichish keladigan Orozgul Safarboyevaga subsidiya asosida tikuv mashinasini olib berishga harakat qilmoqda. Probatsiya nazoratida turgan Sardorbek Urozboyevga subsidiya asosida payvandlash uskunalari olib berildi va ish bilan bandligi ta'minlanib, probatsiya nazoratidan chiqarildi. Laylo Jumanovaga esa o'z tomorqasida dehqonchilik bilan shug'ullanish uchun subsidiya asosida suv nasosi olishiga ko'maklashildi. 70-chi maktabning 10-A sinf o'quvchisiman. Bu kasbga men 5 yoshimdan beri qiziqib keldim. Ata kasbim. Endi 3 yildan beri o'zim mustaqil ishlayotirman. Endi shogirdlarim chiqaryotirman asta-astan, sinfdoshlarim ham kunda kelib o'rganyotir. Kunlik daromadim bo'lsa 200-300 so'mdan pul topaman. Ko'pincha buni tumchalardan yasayman. Chelak, laganchalaklar, peshlar, dushlar bor. Qo'limizdan kelgancha elimizga xizmat etyotirmiz. Aholiga nima kerak bo'lsa hammasini yasab turibmiz. Mahalla yoshlarining tarbiyasiga mas'ul bo'lgan, har birini o'z farzandidek ko'rib taqdiri uchun jonkuyarlik ko'rsatib kelayotgan Onaxon Salomat Madaminovaning oilasi ham namunali. Bir umr o'qituvchilik qilgan umr yo'ldoshi Tohir aka Rahimboyev bilan birga 2 o'g'il, 2 qizni komil insonlar qilib tarbiyalashdi. Kasb-u korlik qilib el-yurt xizmatiga qo'shishdi. Hozirgi kunda ular kelinlari 16 nafar nevaralar qurshovida saodatli umr kechirishmoqda. Bo'zsolma mahallasida yoshlarni tarbiyalashda Salomat Madaminova kabi katta avlod vakillarining bilim va tajribalaridan samarali foydalanilib kelinmoqda. Nuroniy ko'pni ko'rgan otaxonu onaxonlar halol mehnat va mustahkam iroda bilan jamiyatimizning haqiqiy fidoilarga aylanganini yoshlarga, ayniqsa maxsus hisobdan chiqarilgan va notinch oilalarning farzandlari, uyushmagan yoshlarga ibrat namunasi
sifatida ko'rsatishga harakat qilinmoqda. Bu esa o'z navbatida jamiyatimizda o'zaro hurmat, mehr-oqibat va hamjihatlik muhitini shakllantirishda milliy va umum insoniy qadriyatlarni asrab avaylash va qadrlashda muhim ahamiyat kasb etmoqda. Hayotda odamlar turli-turli kasblarda faoliyat olib boradi. Barcha sohalar unda mehnat qilayotgan insonlarning fidoiligi, o'z kasbiga bo'lgan hurmati asosida rivojlanadi. Intellektual salohiyatli, intiluvchan xodimlar o'z jamoasidagina emas, el-yurt oldida obro'-e'tibor qozonadi. Tuman madaniyat va turizm bo'limida mehnat qilayotgan Oybek Begimovni bugungi kunda tumanimizda ko'pchilik taniydi desak adashmagan bo'lamiz. Buning boisi mehnat faoliyati bilangina bog'liq emas. U iqtidorli suxandon sifatida tumanimizda o'tkazib kelinayotgan barcha davlat tadbirlarida, muhim sanalar munosabati bilan tashkillashtirilgan tadbirlarda, ommaviy ko'ngilochar tomoshalarda boshlovchilik qilib, elimizga sidqidildan xizmat qilib kelmoqda. U maktabni tugatgach, Ayimbetov nomidagi Nukus madaniyat kollejining klub tadbirlari rejissyori yo'nalishida o'qib, qiziqishlariga ko'ra bilim va malakalarini oshirdi. Mehnat faoliyatini 2006-2011 yilda tumandagi 9-sonli Choykol qishloq klubi mudiri bo'lib ishlashdan boshladi. Keyinchalik Markaziy madaniyat uyida badiiy rahbar, direktor o'rinbosari, madaniyat va aholi dam olish markazi, ommaviy madaniy va ma'rifiy hamda teatrlashtirilgan tadbirlarni o'tkazish bo'yicha rejissyor vazifalarida ishladi. Ayni kunda tuman madaniyat va turizm bo'limi madaniyat markazida ommaviy madaniy va ma'rifiy hamda teatrlashtirilgan tadbirlarni o'tkazish bo'yicha rejissyor bo'lib ishlamoqda. Odatda ommabop madaniy tomoshalarni ko'rganimizda ko'nglimiz tozarganday, ruhimiz yengillashadi. Atrofga o'zgacha nigoh bilan qaraymiz. Bunday kechinmalar tomosha ta'siri ekanligini his qilamiz, biroq shunday ta'sirli va zavqli tomoshalarni tayyorlagan insonlarning mashaqqatli mehnatlari haqida o'ylab ham ko'rmaymiz. Oybek Begimov 17 yildan beri ana shunday tomoshalarni tayyorlashga hissa qo'shishdan tashqari, ularda boshlovchilik ham qiladi. Bu unga ikki hissa mas'uliyat yuklaydi. Shuningdek, ishdan bo'sh vaqtlarda yurtdoshlarimizning to'y tantanalarida ham xizmat qilib, el olqishini olib kelmoqda. Oybek Begimov o'z mehnat jamoasida, tumanimizda halol mehnatlari tufayli e'tibor qozongan inson. Yosh bo'lsa-da unga Boyovul saylov okrugi saylovchilari ishonch bildirishib, tuman kengashi deputati qilib saylashgan. U xizmat lavozimi yuklamalari qatorida deputatlik burchini ham ado etishga, saylovchilar bilan muntazam uchrashib, ularning turmushidagi muammolari hal bo'lishi uchun ham intiladi. Joriy yilning o'zida Boyovul mahalla fuqarolar yig'ini binosida 3-sektor rahbari xalq qabulxonasi mudirining sayyor qabuli tashkillashtirilishiga bosh bo'ldi va aholi hayotidagi muammolarini mas'ullarga yetkazishga intildi. Hududdagi maktab o'quvchilari bilan uyushmagan yoshlar bilan uchrashuvlar o'tkazib, ularning ma'naviyatini yuksaltirishga harakat qildi. Bugungiday erkin, farovon hayotni qadrlashga, yetuk insonlar bo'lib voyaga yetib, yurtimizga xizmat qilishga chorladi. O'z hududida amalga oshirilayotgan obodonlashtirish, qurilish ishlarini nazorat qilib borishga, mehrga muhtoj insonlardan xabar olishga ham vaqt topadi. Hududning Ahmad Yassaviy ko'chasida yashovchi Ilhom Bobojonov xonadoni oldida turgan elektr simyog'och chirib yaroqsiz holga kelib qolgani, qulab tushish xavfi borligini deputatga aytganidan ko'p o'tmayoq, eski simyog'och tuman elektr tarmoqlari korxonasi xodimlari tomonidan yangisiga almashtirildi. Shuningdek, saylovchilar bilan uchrashuv chog'ida fuqarolar Qilchboy, Zulfiya nomli tadbirkorlar ko'chasidagi xonadonlar tomorqasiga oqar suv yetishmayotganligini bildirishgan edi. Bu borada tegishli idoralarga murojaat qilib, Mang'it Arna kanalga nasos o'rnatilishiga bosh bo'lgan deputatdan aholi juda minnatdor bo'ldi. Oybek Begimov esa elga nafi tegayotgandan faxrlanib yashaydi. Zero elu yurt g'amida yashash haqiqiy olijanobliqdir. Yurtimizda aholini ijtimoiy himoya qilishni kuchaytirishga, ayniqsa nogironligi bo'lgan fuqarolarga hayotda keng imkoniyat va sharoitlar yaratishga e'tibor kuchaymoqda. Bu imkoniyati cheklangan fuqarolarga ham jamiyat hayotida faol ishtirok etishi, imkon darajasida foydali mehnat bilan shug'ullanib, oilasi iqtisodini yaxshilashiga sharoit yaratadi.
Dünyaga hamma ham jismonan toks bo'lib kelavermaydi. Biroq jismida nuqsoni bo'lsa-da, aqli zakovati, hayotiy qarashlari, intilishlari tufayli ko'pchilikning hurmatini qozonayotgan yoshlar ko'p atrofimizda. Mang'it shahrining Do'stlik mahallasida istiqomat qiluvchi Ravshanbek O'razimbetov shularning biri. U 2000-yilda tug'ilgan. Mexanizator Farhod Tangirberganov va Nilufar Xudobergenovalar oilasida ikinchi o'g'il. Ota-ona unga ko'zlarida tug'ma nuqsoni bo'lgani uchun Ravshanbek deb ism qo'yishgan bo'lsa ajab emas. Tabiatan zehnli, qiziquvchan bo'lib ulg'aygan Ravshanbek tengdoshlaridan qolishmay ilm olishga intildi. U 4-sinfni tamomlaganda ehtiyojiga ko'ra Nukusdagi ko'zi ojizlar internatiga borib o'qishga to'g'ri keldi. Bu yerdagi ustozlar sabog'i, hayotiy o'g'it-nasihatlari, mehr-muhabbati uni hayotda nolimasdan imkoniyatiga yarasha intilib yashashga o'rgatdi. Internatda 10-sinfni tugatgach, Toshkentdagi axborot texnologiyalari kollejida o'qishni davom ettirdi. Ravshanbek Nukusda, Toshkentda o'qigan davrlarida bo'sh vaqtlarda sport bilan shug'ullanib, shashka turi bo'yicha nufuzli musobaqalarda qatnashdi va qobiliyatini namoyish qildi. Erishgan yutuqlari doimo uning ko'nglini ko'taradi va olg'a intilishga undaydi. O'rta maxsus ma'lumotli dasturchi ixtisosligiga ega yigit sohasi bo'yicha ishlashga imkoniyati yetmayotgan bo'lsa-da, ota-onasining qo'liga qarab o'tirgisi kelmaydi. Shuning uchun ham hovlisi tomorqasiga o'zi qaraydi, mevali daraxtlarni parvarishlaydi. Joriy yil ko'klamida u Do'stlik mahallasi yoshlar yetakchisi Dilmurod Yodgorovning ko'magi bilan 30 yillik ijara shartnomasi asosida 39 sotix yer oldi. Ushbu yerda takroriy ekin sifatida ekilgan mosh, oilasi chorvasiga oziqa uchun ekilgan jo'xori ekinlari bir tekis ko'karib, qarij bo'yi kelib qolgan. 10 sotixcha joyini yana bug'doy ekishga tayyorlamoqda. Kunduzi quyoshda ko'zim qamashadi, yurishga qiynalaman. Shuning uchun ekinlarga tongda kechqurun qarayman, deydi Ravshanbek. U joriy yil 5 tashabbus paralimpiadasi 1-chi mavsum musobaqalarida sportning shashka turi bo'yicha ishtirok etib, tuman bosqichi g'olibi bo'ldi va diplom, medal, sovg'alar bilan taqdirlandi. Mahalla yoshlar yetakchisi Dilmurod Yodgorov, Ravshanbek va u kabi mahalladagi 10 nafar yoshlardan tez-tez xabar olib, muammolarini tinglashga, ularning turmush sharoitlarini yaxshilashga intilayotgani uni yanada intilishga, o'z ustida ishlashga chorlayveradi. Ayni kunda 23 yoshni qarshi olayotgan Ravshanbek O'razimbetovning kelajagiga ishongimiz keladi. Bugungi kunda O'zbekistonning xorijiy mamlakatlar bilan iqtisodiy, siyosiy, madaniy aloqalari tobora rivojlanib bormoqda. Natijada mamlakatimiz dunyoning yetakchi davlatlari bilan hamkorlikni yo'lga qo'ymoqda. Aytish joizki, ishlab chiqarishni modernizatsiyalash, mahalliylashtirish, import o'rnini bosuvchi tovarlarni ishlab chiqarish va ko'paytirish bugungi kunning asosiy talabidir. Bu tabiiy resurslar qishloq xo'jaligi mahsulotlari ishchi kuchi mavjud chekka hududlarda ishsizlikni bartaraf etishda ham o'zining ijobiy samarasini beradi. Amudaryo tumanida mas'uliyati cheklangan jamiyat shaklidagi Amudaryo Tex xorijiy korxonasi zavodi qoshida yog' moy ishlab chiqarish zavodi faoliyati ham yo'lga qo'yilayotganligi tufayli yana 100 nafardan ziyod amudaryoliklar ish bilan ta'minlanadi. Xitoy texnologiyasi asosida faoliyat yuritadigan zavod paxta to'qimachilik klasteri sifatida faoliyat yuritayotgan xorijiy korxonada qayta ishlash jarayonida paxtadan ajralib chiqqan chigitdan yog' moy ishlab chiqarishga ixtisoslashgan. Ayni kunda zavodda Jizzax yog' moy zavodidan kelgan tajribali texnologlar va texnologiyani o'rnatishda ishtirok etgan mutaxassislar ishtirokida mahsulot ishlab chiqarish jarayoni ko'zdan o'tkazilmoqda va sinov tariqasida mahsulot ishlab chiqarilmoqda. Ushbu texnologiyalarni o'rnatishga investitsiya dasturi doirasida 3,5 million AQSh dollari miqdorda kredit mablag'i va Amudaryo Tex xorijiy korxonasining 27 milliard 339 million so'm mablag'i sarflandi. Zavodda o'rnatilgan texnologiya yiliga 10 ming tonna yog' moy ishlab chiqarish quvvatiga ega va paxta chigiti yog'i, kungaboqar yog'i, soya yog'i ishlab chiqarish imkoniyatiga ega. Zavodda ayni kunda texnologiyalarni sozlash, uskunalarni sinovdan o'tkazish ishlari olib borilmoqda. Shuningdek, ishga qabul qilingan ishchilarga texnologik uskunalar hamda ish jarayonlarini boshqarish o'rgatilmoqda. Zavodda yog' moy ishlab chiqarish 3ta bosqichda, ya'ni 3ta sexda amalga oshiriladi. Eng oxirgi bosqichda mahsulot tozalanib, iste'molga yaroqli holga keltiriladi.
Paxtani qayta ishlashga mo'ljallangan mas'uliyati cheklangan jamiyat shaklidagi Amudaryo Teks xorijiy korxonasi yilga 10 ming tonnalik yog' moy ishlab chiqarish quvvatiga ega yangi zavodni ishga tushirish natijasida yurtimiz aholisiga sifatli paxta, kungaboqar va soya yog'ini yetkazib berish imkoniga ega bo'lish bilan birga tumanimiz iqtisodiy yuksalishiga ham munosib hissa qo'shadi. Shuningdek 100 nafardan ziyod ishsiz fuqarolarning bandligini ta'minlaydi. Yurtimizda bugungi kunda yangi ishlab chiqarish korxonalarini tashkil etish orqali aholi bandligini ta'minlash, importni qisqartirish va eksportni rivojlantirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Yangidan ish boshlash arafasida turgan yog' moy zavodi ham tumanimiz aholisining hayoti yana ham farovonlashuviga xizmat qiladi albatta.